Sizlarga gapirish osonlik, sizlarni dadanglar qilib bergan. Sizlarga gapirish oson, sizlarni onanglar qo'llab-quvvatlaydi. Menda hech kim yo'q deydi. Hammasi bahona. Bahona, boshqa narsa emas. Chunki shunaqa boy odamlar borki, farzandi hayotda hech kim emas. Misol uchun hayotda o'zini topa olmagan qancha boylarning bolasi bor. Hayotda o'zini epla olmagan, o'zini topa olmagan, millionta travmalar ichida yashayotgan qancha boylarning bolalarini o'zimiz ham bilamiz. Yoki kambag'al, hech kim bo'lmagan oddiy dehqon yoki dadasi bir umr chet ellarda ishlab, pul topib, oilasiga yuborgan qanaqa muvaffaqiyatli farzandlarni bilamiz. O'shalarga kim sababchi, dadasimi yoki dadasi kimdir falonchimi yoki kimdir bilan gaplashib berdimi bu zo'r muvaffaqiyatli bo'lishga? Insonning o'ziga ko'p narsa bog'liq. Inson agar meni qo'limdan keladi, men eplayman, men qilishim kerak degan narsani oldinga qo'ysa, u yutadi va u muhim emas, sen qaysi oilada katta bo'lding, qanaqa muhitda katta bo'lding. Chunki shunaqa vaziyat bo'ladiki, biz boy oilalardan chiqqan farzandlar ham bir kunda hamma narsa ilg'ov-talg'ov bo'lib ketadi.